assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugun men sizlarga tovuq go'shtidan judayam so'lli kotlet tayyorlashni ko'rsatib beraman garnirlari bilan guruchli garnirni ham ko'rsatib beraman bu ham juda yam mazali bo'ladi sizlar shu usulda tayyorlab ko'ringlar bismillahi rohmanir rohiym bizga non kerak bo'ladi non o'zimizni uy nonidan xohlasangiz novvoy non yoki buxanka ham bo'laveradi uni qo'yib suvga quyib uyitib qo'yamiz 15 besh minutlar atrofida va bir dona katta piyozimizni blenderga yoki go'sht qiymalagichga moslab masorovkaga to'rg'ab olamiz sarimsoq piyozlarimiz ham tayyor mana endi bularni hammasini birin ketin blenderda chiqarib olamiz mana chiqarib oldim endi boyagi uyitib qo'ygan nonimizni suvini yaxshilab siqib qiymamizga qo'shamiz mana suvini olish kerak mana maydalab maydalab qo'limizda bu juda oson maydalanadi Tashab qo'yamiz mana suvini juda ham suvli bo'lib ketadi mana endi maydalab olamiz nonini ziravorlar qo'shamiz paprika tuz maydalangan kashnuch urug'i qo'shdim bir dona tuxum qo'shdim endi bularni yaxshilab aralashtirib boramiz. mana xuddi shunday holatga kelguncha endi qo'limda shu shaklda kotlet shaklini berib tolqonga bula bo'lamiz. mana tolqonni ham o'zim qattiq nonlarda kelicha yordamida tuyib o'zim tolqon tayyorladim Mana kattaroq qilsangiz tolqonni kattaroq maydaroq bo'lsa maydaroq qilib xuddi men tayyorlaganimdaq qilib kotletlarni bulab bir chekkaga tayyorlab olamiz mana shu masalliqlardan menda o'n to'rtta atrofida kotlet chiqdi endi qizib turgan yog'imizga kotletlarimizni solamiz orqa oldini yaxshilab qizartirib pishirib olamiz hammasini buni orqasini ontarib uni ham pishirib olamiz mana katletlarimiz bu orqa oldini qizartirganda pishib qolmaydi baribir ham lekin o'rta olovda qizartirib olamiz hammasini olib yana keyingi kotletlarimizni ham xuddi shunday qilib pishirib olamiz hammasini shu tarzda pishirib olamiz bu judayam yumshoqqina o'ta yam mazali bo'ladi mana mana hammasini olamiz hammasini pishirib olganimizdan keyin tovamizdagi yog'ni boshqa idishga olib qo'yamiz mana salfetka yordamida oz oz tolqonni tushgan joylarini artib tashlaymiz va quruq tovaga tagida o'zini ozgina yog'i bo'lgan bo'lsa terib chiqamiz kotletlarimizni va suv quyamiz ozgina suv quyib ustini qopog'ini yopib o'n besh minutga past olovda dimlab qo'yamiz shunda juda yam mazzali bo'ladi bizni tovuq go'shtli kotletimiz juda mazali so'lli bo'lib pishadi endi bizga bulg'or qalampiri qizil yashil yarimtadan piyoz pomidorni men qirg'ichdan chiqarib oldim pomidor yo'q bo'lsa tomat qilsa ham bo'ladi ikki yuz ellik gramm guruch kerak bo'ladi piyozimizni yaxshilab qovurib olamiz va qizil yashil bulg'or qalampirini ikki minut atrofida qovur bo'lamiz. mana pomidorimiz bilan juda ham boshqacha bo'ladi agar pomidor yo'q bo'lsa boya aytgandek tomat qo'shamiz tabga qarab tuz qo'shamiz guruchlarimizni yuvib tozalab uni ham qo'shib yaxshilab aralashtirib yuboramiz va guruchlarini suvi su ko'mguncha suv quyamizda guruchlarni ustini 15 minutga dimlab qo'yamiz mana endi biz kotletlarimizni tortishimiz mumkin bakalimizga pishgan guruchimizni solib shunday qilib to'ntarib qo'yamiz salat barkini qo'yamiz mana kotletimizni terib chiqdim endi men kartoshka fri tayyorlab olgandim uni tayyorlab olamiz va mana guruchimizni shunday qilib qo'yamiz bu guruchli garnirimiz ham juda mazali bo'lgan sizlar albatta bu garnirdan ham tayyorlab ko'ringlar albatta tovuq go'shtli kotletimiz ham juda ham so'llik mazzali bo'lgan tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman yoqib qolsa kanalimga a'zo bo'lishni unutmang kelasi videolarda ko'rishguncha allohga omonat sog' salomat bo'linglar